Andijondan Orifjon akamiz mana shunaqa bedla, qopqon i har xil shu kaptar to'g'risidagi kimgadir kerak bo'lsa mana u qopqonlarimiz bo'ladi. I buni petlarni uchiga qo'yiladigan temirlar bo'ladi. G'alta deyiladi kimdir. Shularga kerak bo'lsa shu boshda chiqqan nomerga murojaat qilaverasizlar. Dastavkalarni ham qilib beraveradi akamiz. Mana shu dam kiradilar 20 metr, 25 metrdan 30 metrgacha chiqaveradi ekan. Har xillari bor ekan. Mana tayyor bitgan holatlari bular.